السلام عليكم. خضر دولار مزيد قناقسلا ياخشي مسلا منا بس بقول قشقدر يا ولايتني قش شهرك كيلدي برافو جامو اس بقول قرش شهر ده بزنا مخلصلار كتكن كنسرتنا قوي مختامس تيرغالي كورش يابدي حاضر 10 دقیقه 15 دقیقه‌لرده boshlanadi. Xudo xolasa. Qanaqasizlar o'zingizlar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Yaxshi yuribsizlarmi? Uydagilar hamma yaxshimi? Abron malajet. Ha, yuramiz, Xudoga shukr. Mana bugun erta tongdan harakat qilib kevaldik, xudo xolasa. Buxoroga ham albatta boramiz. Shunaqa, qanaqasizlar yaxshi yuribsizlarmi o'zingizlar? Xonadoningizlar tinchmi? Kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin azizlar. Xonadoningizga tinchlik, totuvlik, sihat salomatlik, o'ylagan hamma yaxshi niyatingizga erishinglar, orzular ushalsin. Kichkintoylar tug'ilsin, kichkina tug'ilganlar katta bo'lsin. Kattalar omon bo'lsin, ota-onalarimiz doimo sog' bo'lsin. Otash qopis xos keladilar. Qandigina qilib shuna-shuna soch yig'ishtirib oldik-da. Tezda-tezda bo'yam olib, o'zimizga kelib mana tayyorgarlik ko'ryapmiz. Salom, qalaysiz? Salom. Yaxshimisizlar? Voy. Uzr, bitta stulam yo'q ekan. Mana kiyimni tayyorlab turibmiz. Razvalka endi bo'ladi. Mana shu sahnaga yaqinroq kiyinadigan joy bor ekan. Shunga bizga sharoit yaratib berishga harakat qilishdi. Shu. Mayli, boriga shukr. Eng asosiysi kiyinib chiqishimizga pana to'silgan joy bo'lsa ham bo'laveradi. Biz san'atkorlar har holatda, har sharoitda vaziyatdan chiqishga harakat qilishimiz kerak. Rahmat, rahmat, kattakon. Mana biz kecha sevimli kanalida kelinlar, kuyovlar, qaynonalar, qaynotalar bellashuv bo'ldi. Aynan shu sonini yangi yil kuni tomosha qilasizlar. Xullas, yangi yil kuni o'zi zerikmaydigan ko'rsatuvlarni o'zi yo'q. Hamma ko'rsatuvlar juda ham qiziq. Mana Isroil joy. Yetib keldilar, komandamiz a'zosi. Yigitlar tayyorgarlik ko'rishmoqda. Juda ham xursandmiz. Kayfiyatlar zo'r. Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Mana bizda tayyorlijan. Yaxshimi? Bo'lyapti, to'alibjon. Mana koftalaring kostyumingga to'g'ri kelibdimi? Guli-guliga tushibdimi? Kesyapmanglar. Mana biz administrator bo'ladi akamiz. Muhbillo. Muhbillo akamiz. Abishim bilan bo'lsin. 1100 kilometrdan. Opajonim, hurmat qilamiz. Kishiyanim deyam, hurmat qilamiz, qo'yamiz. Mana bizni kutilgan daqiqalar, biz kutgan insonlar, siz so'ragan odamlar. Umidli. Umidli. Tarakar g'ol melaw. Sesi. Umidli. Sal qolishga sal qoldi bu o'rta. Men o'z odatda teskari qarab turardim, lekin prямой efir o'shatga qarab qoldi. Umidli. Ya, sizga hech kim e'tibor bermayapti. Shunaqa gaplar o'rtoqlar. Ha, burchak o'ynaymiz. Qatib qo'yamiz.
Rahmat o'rtoqlar, rahmat. Hammangizga ham omad. Har bir insonni bu hayotda beriladigan omadini Allohim qo'llab, ilohim o'sha narsani ushlab qolib, har bir inson o'ylagan niyatiga erishsin. To'g'rimi, Isroil? Albatta. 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 Juda ham yaxshi bola. Oq ko'ngil. Samimiy inson. Oqshimli. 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 Qanday ishlar qanday? Qizor opama. Bilem biza Germaniyadan sizlarga ko'p salom beradi. Juda yaxshi Germaniyaga. Salom. Aftin, vaqtin, shiqtin, draqtin. Bu yerdan amalib yog'laydi. Hozir mana o'qiyapman, shaxlo o'qiyapman, harakat qilyapman. Men bu tez o'tib ketmoqdaman. Men antenna chiqmayapti shekilli o'shanga. Ye, Isroil aka, nima ma'no qilar? Qanday siz tez o'sasiz? 17, 12. Xormelar, xormelar, 5 tashiymiz. Dajti 5. Zor, zor. Shoyat 95 kulib qo'yibdilar. Imijimda kulib qo'ymoqdilar. Sankt-Peterburgdan salom. Привет. Sankt-Peterburgga ham. Omad. Bizizici deptiler nima demoqchi bo'lgan ekanlar? Bitish ish deb. A, a. Bitish ish. Yor bo'linglar degan. A. Chimkent salom. Qoday. Salom, salom. Au. Bo'l ketdi. Qayoqqa? Ey, biz ana bola tayyormi? Bola tayyor. Bo'ldi. Bizi muxlislar ham tayyormi? Tayyormisizlar? Bo'lmasa sahnaga chiqishga tayyormisizlar? Boshlaymizmi o'rtoqlar? Hammamizga omadimizni bersin. Ilohim yuzimizni yorug' qilsin. Mana shu ilohimning sahnada mana shunaqa nomlari ulug' nima deydi? Yaxshi-yaxshi nomlarni qoldirib, mana shu sahnada ijod qilib, olamdan o'tib ketgan ustozlarimizni ruhlari qo'llab-quvvatlasin. Allohim yuzimizni yorug' qilsin. Ilohim, mana shu muxlislarimizning mehrini qozonib, ularni qalbidan, yuragidan joy olib, bugun kutgan narsani ularga baxshida qilaylik, yuzimizni yorug' qilaylik. Amin. Amin. Bo'lmasa ko'rishguncha o'rtoqlar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Yomon narsalarni o'ylamanglar. Yaxshi narsalarni o'ylanglar. Chiroyli narsalar.